Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Musulmon birodarlarim, Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. O payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Musulmon birodarlarim, mana shu orqamdagi turgan bu Quba masjidi. Kelishlardan sizga bitta hadis aytib beraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar kim uyidan tahorat qilib kelib, mana shu yerda 2 rakat namoz o'qsa, Masjidul Qubada umrani savobini oladi. Inshaalloh bu masjidga juda ham ko'p umratchilar va hojilar keladi. Yana musulmon birodarlarim, agar men mana shu Madinada yursam, mana shunday piyoda yurib ketib, shuni agar kirib namoz o'qisam, men umrani savobini olmayman. O'shaning uchun bitta xos hadis degan, kim uyidan tahorat qilib kelsa, chetdan namoz o'qsa, inshaalloh umrani savobini olganday teng bo'ladi inshaalloh. Allah razı olsun sizlerden. Assalamu aleyküm ve rahmetullah. Mescid-ül Kuba'da. Oh,